Kamgina xohish va harakatingiz bo'lsa agar biz kompaniyada bemalol daromad qila olasiz. Bizda sog'liklari cheklangan, ko'ngli, karli, qo'li ishlab, o'zi yotgan bo'lsa-yu, aqli ishlasa, o'shalar ham ishlab katta daromad qilyapti. Bir joyda yotgan insonlar ham. Shu ko'ngli ham ishlayapti, karli ham ishlayapti. Siz bizga o'xshagan to'rtmuchasi bir sog'lom odamlar bemalol ishlay oladi. Faqat kamgina odamda aqli bo'lish kerak va желание, xohish bo'lish kerak. Qo'rquvni bir chetga olib qo'yishingiz kerak. Chunki baribir tirikchilik sizni bo'yningizda daromad qilib, pul topib, oilani tirikchiligini yurg'izishingiz kerak. Shu uchun mana Telegram nomerimga o'ting. Biz sizga qanday qilib daromad qilishni o'rgatamiz. Mana oilam bilan aylanib, bolalar bilan yurib, baribir mana daromad qilib, ishlab yuribman. Sizga ham qiziq bo'lsa, shu Telegramga o'tsangiz ham informatsiyani tashlab beraman. Siz ham bemalol mana shunday oila bag'rida, ota-onangiz oldida yoki bolalaringiz oldida ishlab daromad qilishni o'rganasiz.